Assalomu alaykum hammaga. Do'stlar, tayyor bo'lsanglar, navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Xudo xolasa bu darsimiz ham juda ham foydali darslardan biri bo'ladi sizlarga. Bugungi darsimizni boshlashdan oldin men sizlarga savol bermoqchiman. Darsimiz asosan ingliz tili grammatikasi bo'yicha bo'ladi, ya'ni sizlar bilan ko'proq grammar qismini bugungi darsimizda ko'rib o'tarkanmiz. Xo'p, qaranglar, bugungi darsimizga o'tishdan oldin men sizlardan savol so'ramoqchiman. Odatda to be fe'llarini o'rganganimizda biza I am, ya'ni I'dan keyin am'ni kelishligini o'rganganmiz, to'g'rimi? Yokida he, she, it olmoshlaridan keyin is kelishligini o'rganganmiz. Buni bilasizlar. Bu bo'yicha muammo yo'q. Endi sizlarga savolim shuki, qachon I'dan keyin isni ishlatish mumkin? Ya'ni am emas, balki isni ishlatish mumkin. Shunaqa vaziyatlar borki, I'dan keyin am'ni ishlata olmaysiz, isni ishlatsangiz, u to'g'ri holat hisoblanadi. Qani, javobni o'ylab ko'ringchi. Hozir sinfda dars o'tayotganimizda oralaringizda juda ko'pchilik qo'l ko'tarib, men bilaman deyishingiz mumkin edi. To'g'ri javobni demak, taxmin qilgan bo'lsangiz, masalan, I is, qaranglar, qachon ishlatar ekanmiz? I is the, for example, ninth letter in the, qaranglar. Masalan, mana bu yerda I alfabetdagi, ya'ni English desak ham bo'lar ekan. English, qaranglar. I bu ingliz tili alfabetidagi yoki alifbosidagi 9-harf deganimizda, demak, I'dan keyin isni ishlatish mumkin. Bu yoqda ko'rayotgan bo'lsangiz, mni ishlatish xato ham hisoblanadi. Mana bu yerda biz I is deyishimiz mumkin ekan. Tushundik-a? Mana bu bitta vaziyat edi. Bugungi o'tadigan darsimiz ham xuddi shunaqa. Bugungi darsimiz bo'yicha men sizlardan savol so'ramoqchiman. Biza present simple mavzusini sizlar bilan bir necha marta o'rganganmiz. Qaranglar, present simple'da xuddi shunaqa gap yozmoqchi bo'lsak, nima deymiz? I go, men boraman degan har kuni qayergadir, to'g'rimi? Agar u boradi desanglar, he goes bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Mana qaranglar. Men har kuni ishlayman desangiz nima bo'lardi? Men har kuni ishlayman. I work, to'g'rimi? Uzr, tepadan yozib ketdim. Hozir qaranglar. Men har kuni ishlayman desangiz, I work bo'lar ekan. U har kuni ishlaydi desangiz, he works. Demak, biz buni oddiy qoida bilamiz. Present simple'da 3-shaxsni ishlatayotgan paytingizda mana bu yoqda s qo'shimchasi qo'shiladi. Endi bugungi mavzuda sizlar bilan o'rganadigan holatimiz shuki, qachon biza he goes emas, balki he go deya olamiz. Hattoki mana bu variantimiz ham shunaqa grammatika borki, to'g'ri hisoblanadi. Yokida keyingisida he work deyishimiz mumkin. Qaysi vaziyatda? Ya'ni bu yoqda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, aslida bu xato bo'lishi kerak, mana bunaqa yozish, lekin shunaqa grammatikamiz borki, buni ishlatsangiz bo'ladi, do'stlar. Yokida masalan, hamma qoladi desangiz, everyone deylik, everyone stays bo'ladi. Qaranglar. Bu degani, demak, everyone so'zimiz olmosh. Biz o'rganganmizki, olmoshlar bilan har doim birlik kesim ishlatiladi. Lekin shunaqa bir vaziyatimiz borki, mana shu olmoshdan keyin ham hattosiz everyone stay deyishingiz mumkin. Bu grammatikani biladiganlar bormi? Agar oralaringizda bilmaydiganlar bo'lsa, diqqat qilib turasizlar, do'stlar. Bu mavzu aynan subjunctive mood deyiladi. O'zbek tilida bu mavzuni shart mayli deyish mumkin. Qaranglar, bu mavzuni asosi qayerda? Asosan bu mavzu bizga nima uchun kerak? Ingliz tilida asosan akademik writingda yokida taklif berayotganingizda, iltimos, talab kabi ma'nodagi gaplarni aytayotgan paytingizda siz aynan subjunctive mooddan foydalanishingiz kerak.
Buni yasalish formulasida e'tibor berasizlar. Men sizlarga soddaroq tushuntirib ketmoqchiman. Birinchi o'rinda strukturada, qaranglar. Structureda nima qilasiz? Structureda gapni boshida maxsus so'zlar ishlatasizlar. Maxsus so'zlar keladi. Ya'ni maxsus so'zlar qaysi qismda keladi? Mana shunga ham e'tibor beringlar. Ya'ni maxsus so'zlar bosh gap qismida keladi. Ya'ni birinchi qismimizda maxsus so'zlar, undan keyin plus subject plus verb shaklida keladi. Mana bu yerda men should fe'lini yozib qo'yaman, qaranglar. Should fe'lini yozib qo'yaman. Mana shu joyga hozir e'tibor berasizlar. Maxsus so'zlar qanaqa so'zlar? Men mana shu maxsus so'zlarni ro'yxatini qilib chiqqanman. Men sizlarga alohida o'sha so'zlarni ko'rsataman mana bu yoqda. Aynan subjektiv mavzusi bo'yicha qaranglar, videomizdan keyin faylni tashlab qo'yaman, yodlab olasizlar. Aynan maxsus so'zlar deganda mana muhimlikni bildiruvchi so'zlar, masalan, crucial bilamiz, muhim yoki vital ham xuddi shuni sinonim. Bu ham muhim, imperative, buyruq ma'nosida keladi. Va mana bu yerda gaplarga e'tibor bersanglar, mana everyone dan keyin it's crucial that everyone be on time. Ko'ryapsiz? Mana shunaqa holatni ko'rganmiz. Everyone be on time. Hamma gapimizda, demak, birinchi o'sha zatli qismimizdan oldin qaranglar. Muhimlikni bildiradigan so'zlar. Bu important bo'lishi mumkin ekan, essential bo'lishi mumkin yoki vital bo'lishi mumkin, imperative mana. Muhimlikni bildiradigan so'zlarni yozar ekanmiz va keyingi qismimizda biz fe'lning birinchi shaklini hech qanaqa tuslamaydigan holatda yokida mana bu yerda necessary mana e'tibor beringlar. Yoki mana bu so'zlarimiz ham bo'lishi mumkin. Advisable, maslahatni bildiradigan so'zlar. Tavsiyani bildiradigan so'zlar ma'nosidagi. Afzal ko'rish yoki talabni bildiradigan so'zlar. Demand, insist bo'lishi mumkin, require yoki so'ramoq, ask bo'lishi mumkin. Buyurish, taklifni bildiradigan fe'llar kelishi mumkin ekan. Propose, advise, recommend ko'rdingiz? Yoki talabni bildiradigan maxsus fe'llar ham kelishi mumkin. Demak, maxsus so'zlar deganni tushundik, do'stlar. Mana bu yerda maxsus so'z kelar ekan bosh gap qismimizda. Maxsus so'zlarimiz qaysi ma'nolarda kelishi mumkin ekan? Shuni eslab ketinglar. Talab bildiradigan so'zlar, muhimlikni bildiradigan so'zlar bo'lishi mumkin ekan. Yana aytdikki, taklifni bildiradigan so'zlar yokida tavsiya. Mana shu ma'nosidagi so'rov deb yozib qo'yaylik. So'rov ma'nosida. Bu fe'llar ro'yxatini yodlab qo'yishingiz kerak yoki yodlamasangiz ham mana shu ma'noni bildiradigan so'zlar keldimi, siz demak birinchi qismida mana bu so'zlarga e'tibor berasiz. Mana talab, muhimlik, taklif, tavsiya yoki so'rov ma'nosini bildirayotgan so'zlarga qaraysizlar. Undan keyin ega va fe'lni birinchi shaklini ishlatar ekansiz. Xo'p, nima uchun men should fe'lini bu yoqda ishlatyapman, modal fe'lini? Chunki o'sha gaplarimizda should modal fe'li tushib qoldirilgan bo'ladi. Ya'ni siz should modal fe'lini aynan o'sha gaplarda ishlatmasligingiz kerak aslida. Yokida should modal fe'li tushib qolgan deb tasavvur qilishingiz mumkin. Masalan, qaranglar. Xuddi mana shu yerda sizni qattiq o'qishingiz muhim desak. It is muhim degan so'zimiz qaysi edi? Mana istalgan birorta muhim so'z tanlashimiz mumkin. Masalan, crucialni olaylik. Murakkabroq so'zlarimizni. Mana it is crucial that, qaranglar, that you study hard. Sizni qattiq o'qishligingiz muhim. Ko'rdingiz mana bu yoqda. Endi bu yoqda muammo yo'q, chunki you dan keyin study kelishini hamma biladi. Bu yoqda chalg'imaysiz, lekin ikkinchi gapimizda uni qattiq o'qishligi muhim desak, mana qarang, it is crucial that he study hard. Muhimi shuki, u qattiq o'qish kerak. Tushundingizmi? Mana bu yoqda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, studies bo'lib kelmayapti. Tushundingizmi? Mana bu yerda fe'lga e'tibor bering. Chunki mana bu gaplarimizda ikkalasida ham e'tibor bersanglar, should modal fe'li tushib qolgan. Biz bilamizki, should modal fe'lidan keyin fe'llar demak tuslanmaydi.
Mana tushundingiz mana bu yoqda qanaqa gap ketayotganini. Masalan, men talab qildimki yoki o'qituvchi talab qildiki deymiz, qaranglar. The teacher demanded demands that. Teacher talab qildiki bo'lishi mumkin. Bizda qaysi qismida bergandik? Aynan demand so'zi mana bu yerda e'tibor beraylik mana. The manager demanded deb kelgan ekan bu yoqda. Qaranglar. Menejer talab qildiki. Endi mana bu yerda aytyapmizki, o'qituvchi talab qildiki, demak, siz vaqtida darsda bo'lishingiz kerak. He, be yoki u on qaranglar. Mana bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, he be on time bo'ldi. Yokida the teacher demanded that o'qituvchi talab qildiki everyone be on time. Hammani vaqtida bo'lishligini talab qildi. Everyone'dan keyin e'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana bu yerda be so'zi keldi. Aslida gapimizda mana bu yerda tasavvur qilingki, siz should modal fe'li tushirib qoldirilgan. Should be on time yoki everyone should be on time. Tushundik-a? Siz bu mavzuni, demak, so'z tushib qolayotganini qayerdan bilar ekansiz? Mana bu yerda kelayotgan mana talab ma'nosini bildirayotgan so'zlar bo'lishi mumkin yoki muhimlik ma'nosi va tepada biza mana bu kategoriya bo'yicha qaysi so'zlar kelayotgan bo'lsa, mana shu jihatdan tanlab olar ekansiz. Tushundik-a? Mana shu jihatiga e'tibor berasizlar. Bu turdagi strukturani siz ko'plab ko'rishingiz mumkin. Ayniqsa writing formalada ishlatsangiz juda ham yaxshi hisoblanadi. Masalan deylik, boshqa birorta misol aytaylik sizlarga. Qanaqa misol aytishimiz mumkin? Xo'p. Xo'p, ayniqsa bu gapimizda do'stlar, sizlar modal fe'llarni tushib qolishligini mana uchinchi shaxsda he yoki she it bilan kelganda adashtirib qo'yishingiz mumkin. Masalan, o'qituvchi talab qildiki, hammani uyga vazifa qilishligini. Aniq aytamiz, the teacher insists that. Insist ham demak talab qilishni o'rniga. Yoki o'qituvchi talab qiladiki doim. Everyone do their task on time. Ko'rdingiz mana? Xo'p, o'qituvchi talab qiladiki yoki doim talab qiladiki hamma vazifasini qilishi kerakligini. Xo'p, sizda bu testda qanaqa aldashishligi mumkin? Testda keladi bu savolimiz. Masalan, A varianti turadi, does turadi, do'stlar. B varianti turadi, do turishi mumkin yokida keyingi variantimizda is doing deb aldashi mumkin. Tushundingiz-a? Va mana bu yerda siz ko'pchilik bilmaydiganlar everyonedan keyin birlikka ism talab qilganligini hisobga olib, to'g'ri javob sifatida does'ni tanlab ketishlari mumkin. Vaholanki bu yerda mana bu yerda siz ko'rinmay turibdi deb tasavvur qilishingiz mumkin. Should modal fe'li tushib qolgan hisoblanadi. Tushundik-a? Mana shu jihatiga. Agarda mana bu yerda should modal fe'li bilan aytsangiz, bu odatiy formula hisoblanadi. Bu ham mumkin. Va birinchi gapimiz unda kerak emas. Hamma demak vazifasini vaqtida qilish kerak bo'ladi. Tushundingiz-a? Biz bilamizki, should modal fe'ldan keyin hech qachon does kelmaydi. Ya'ni fe'lni oddiy shakli kelishi kerak, birinchi shakli. Mana shu formula bo'yicha demak, e'tibor berayotgan bo'lsanglar, bizada har bir holatiga mana gaplab berganman. Alohida ikkita faylda ko'rib chiqasizlar. Tushunmagan savollaringiz bo'lsa, kommentda yozishingiz mumkin, yana qo'shimcha tushuncha beraman.